Mana shu kunlari hammamiz Germaniya Federativ Respublikasi Bundeskansler, ya'ni janob Shulsni O'zbekistonga bo'layotgan tashrifini guvohimiz. Germaniya va O'zbekiston haqida gapirsak, siyosiy, ijtimoiy, moliya sohasida juda ham katta bir intilishlarni ko'rmoqda biz. Juda katta bir ishlarni guvohi bo'lib turibmiz. Mana shu mobaynida ijtimoiy gumanitar sohasiga juda ham katta alohida ahamiyat berilmoqda. O'zbekiston va Germaniya deganimizda, ijtimoiy gumanitar deganimizda, bu albattaki birinchi ko'zga kelgan faktlarki, bu madaniyat, ta'lim, ilm degan so'zlar yuzga keladi. Germaniya Federativ Respublikasi 91 yilda O'zbekiston Respublikamizni mustaqilligimizni birinchilardan bo'lib tan olgan, istiqbolimizni tan olgan davlatlari deb hisoblanadi. Va shu mobaynida ta'kidlatmoqchidimki, Germaniya Federativ Respublikasi bilan O'zbekistonni o'rtasida diplomatik aloqalar ham o'rnatilgan davlatlarni olsak, Germaniya shu yerda ham birinchilardan bo'lib turib kelmoqda. Bu yil biz yana bir chiroyli qutlu sanaga egamizki, O'zbekiston Respublikasi va Germaniya diplomatik aloqalarni 32 yilligini nishonlamoqda biz. Ammo xalqlarimiz orasida diplomatik aloqalar 91 yilda o'rnatilgan bo'lsa ham, lekin ikkita xalq orasidagi tarix undan ham asrlarga taqalib keladi. Ya'ni tarixga nazar tutsak, nemis yil nomachisi, ya'niki Yuagan Shildberger degan bir inson bor edi. U Amir Temur davrida Sovqironni poytaxtida, ya'niki Samarqand shahrida o'z faoliyatini yaratgan inson bo'ladi. Shu Yuagan Shildberger 1423 yilda Markaziy Osiyodan poytaxtiga, Germaniyaga, vataniga, Germaniyaga qaytib kelganda bitta juda ham ajoyib kitob yozgan o'zini sayyohlar bo'yicha, ya'niki Samarqand shahrini Amir Temur davridagi bir mo'jizali narsalarini juda ham batafsil kitoblarda yaratib bergan. Shahar qurilish masalasi, madaniyat masalalarini, ilmi fanni rivojlanganini mana shu nemis olim desak, Yuagan Shildberger juda ham batafsil kitobida yozib bergan va Yevropa xalqlariga Amir Temurni mana shu oliy darajada sovqiron Amir Temurni ko'rsatib berdi. Va shuni yana ta'kidlamoqchidimki, bu ham tarixiy darhaqiqat, ya'niki buyuk nemis kompozitor Gendel degan inson Londonda Tamerlan degan operani sahnada qo'ygan. Nima uchun shu nemis kompozitor Tamerlan degan operani sahnalashtirib berganligi sababi shundan iboratki, shu Yuagan Shildberger kitoblarini o'qib, shu taassurotlarda qolib, mana shu taassurotlar bilan sahnaga Amir Temurni, ya'niki mana shu yerda Maviranahrda bo'lgan bir jarayonlarni chiroyli bir ko'rsatib beray degan bir ma'noda sahnalashtirib bergan. Bugun O'zbekiston va Germaniya ijtimoiy gumanitar ilm-fan sohasida juda ham katta bir marralarga ega bo'lganligimiz darhaqiqat shundan ham iboratki, 100 yil avval bizani muqaddas xalqimizni eng muqaddas intelligensiya chiroqlari, ya'niki jadidlarimizga ham biz hammamiz tashakkurlarimizni bildirishimiz lozim. Nimaga? Mana shu Abdulla Fitrat Cho'lponlar, Behbudiylar, jadidlarimiz maqsadlar qo'yilgan maqsadlaridan biri bu albatta mana shu tuproqda, shu tuproqni taraqqiyot yo'lini ular faqatgina ilmu fan orqali shu kunlarga yeta olamiz degan bir ma'noda yashab kelgan insonlarimizga tashakkurlar va ular tufayli bizning eng mashhur yulduzcha desak bo'ladi yoshlarimiz, ular tufayli Germaniyaga borib, bu 1921 yil haqida gap ketyapti. Ular Germaniyaga borib, oliy ta'limga ega bo'lib, vatanlariga qaytishga imkoniyat bor edi. Germaniya har vaqt O'zbekistonni har bitta tashabbusini, ya'niki shu ilm-fanni rivojlanish
rivojlantirish, ta'limni rivojlantirish maqsadida ishlarini har vaqt qo'llab-quvvatlab kelgan bir davlat bo'ladi. Ya'niki Germaniya shaxsan O'zbekistonda ham Germaniya madaniyatini rivojlanishiga juda katta ahamiyat bugungi kun qadar bermoqda. Ya'niki Goethe institut orqali desek ham bo'ladi. Goethe institut 1951 yilda o'z faoliyatini boshlagan bo'lsa, bugun dunyoni 93 davlatida o'z faoliyatini olib bormoqda. Va shu 93 davlatda orasida O'zbekiston shaxsan Toshkent shahrimizda, poytaxtimizda ham binoga ega bo'la turib, o'z faoliyatini olib bormoqda. Goethe institutini maqsadlari juda katta. O'zini qo'shayotgan mana shu ikki tomonlama ijtimoiy-gumanitar sohasini rivojlantirish uchun juda katta o'zini hissasini qo'shib kelmoqda. Ya'niki nemis tilini mana shu yerda targ'ib qilish va professional ustoz domlalarni nemis tili bo'yicha tayyorlash maqsadlaridan biri deb hisoblanadi. Ilm fan sohasini olsak ham o'sha yerda shu chiroyli manzarani biz kuzatsak ham bo'ladi. Ya'niki Germaniya akademik xizmati, Deutsche Akademische Austauschdienst degan bir xizmat bor. U ham o'zini hissasini qo'shib, ya'niki O'zbekistonni yoshlari Germaniyani yirik oliy o'quv dargohlariga borib, chuqur bir ilmga nafaqat nazariy kerak bo'lsa, mana shu amaliy nazarlar ega bo'lib qaytishga juda ham katta o'zini hissasini qo'shmoqda. Madaniy merosimizni saqlash masalalarida o'zbek va germaniya olimlarini ularni hissasi ham juda ham katta. Biz bilamizki, Germaniya shu bo'yicha yangi madaniyat meroslarni saqlash masalalarida juda ham katta ilmga ega bo'lgan bir jamiyat deb hisoblanadi va O'zbekiston mutaxassislarimiz bilan, hamkasblarimiz bilan ular shu masalani ham muhokama qilib kelmoqdalar. Ya'niki O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev o'tgan yili may oyida Germaniyaga bo'lgan tashriflarida bu Germaniya Bundeskansleri, Germaniya Bundesprezidenti Frank-Walter Steinmeier bilan mana shu katta bir ko'rgazmani ochishgan edi. Germaniya va O'zbekiston o'rtasidagi ijtimoiy-gumanitar sohasi bo'yicha, ilm-fan sohasi bo'yicha gapirsak, juda ham ko'p gapira olamiz va men o'ylaymanki, mana shu bugungi hurmatli janob Shulsni O'zbekistonga rasmiy tashriflaridan keyin O'zbekiston va Germaniya munosabatlari, aloqalarimiz undan ham katta marraga chiqadi degan bir niyatda biz. Hoffe darauf, dass die bilaterale Beziehungen zwischen unseren Staaten zu einem neuen Niveau gewinnen werden.